bismillahi rohmanir rohiym mamlukiylar tarixi mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun o'n ikkinchi aprel ikki ming yigirma birinchi yil mamlukiylarni yakuniy hodisalari haqida o'qiyotgandik va abbosiylar xalifaligi tugashligi o'n sakkizinchi xalifa mutvakkil alloh uchinchi siyratlarini o'qidik va misrga usmoniylar kirib kelishligi mavzulariga yetgandik va usmoniylarni mamlukiylar bilan aloqalari safariylar davlati bilan bo'lgan to'qnashuvlar shular haqida bugungi mavzuda aytadilarki usmoniylar davlati mamlukiylar davlati bilan avvalda aloqalari yaxshi edi chunki ahli sunna ikkala davlat ham misrdagi mamlukiylar ham yoki turkiyadagi usmoniylar ham hattoki sakkiz yuz ellik sakkizinchi hijriy yilda sulton inol buyrug'i bilan ya'ni misrdagi mamlukiy sulton buyrug'i bilan qohira bayram tusini olib ziynatlantirilgan chunki u yoqda turkiyada usmoniylar qustontiniyani fath qilgan bo'lgan o'shanda aytmoqchiki bundan shu darajada aloqalar yaxshi bo'lganidan usmoniylarni futhotlaridan xursand bo'lgan misrdagi mamlukiylar istanbul fath qilinganda misrda bayram bo'lgan ko'chalar bezalib chunki bezand imperiyasini poytaxti musulmonlar olibdi deb n shunday xursandchilik bo'lgandi bu xalq tomonidangina emas misrda hukumat tomonidan ham yani. va qohira istanbulga ko'p mehmonlar jo'natardi har qanday istanbulda yoki turkiya hududida usmoniylarni g'alabasidan keyin ularni tabriklab elchilar jo'natilinardi yoki bir yangi sulton usmoniylarga kelsa uni ham sultonligi bilan tabriklab elchilar jo'natilinardi ammo keyinchalik sakkiz yuz oltmish beshinchi yilga borib ikki davlat o'rtasida aloqalar yomonlashdi sababi saltanatga misrda zohir xushqadam keldi uni o'tdiku mamluklardan keyin sakkiz yuz oltmish to'qqizinchi yilda turkiyani ittifoqdosh davlatlari o'sha şey, hozirgi turkiya hududidagi ya'ni usmoniylarni ittifoq davlatlari zulqodir davlatini amiri va qarmon imoratini amirlari turkman amirlar vafot etgandan keyin usmoniylar mamlukiylarga xayrixoh bo'lmagan o'zlariga xayrixoh bo'lgan amir qo'ydi o'sha davlatlarga ana shundan aloqa yomonlasha boshladi ya'ni shu paytgacha u davlatlar zulqodir va qarmon davlatlari misrdagi mamlukiylarga ularni amirlari tobi bo'laredida keyin yangi amirlar kelgandan keyin usmoniylarga tobe bo'ldi yangi amirlar keyin mana shunda misrliklarni bundan jahli chiqib e, bir birovga kesatishlar va achchiq qilishliklar boshlangan usmoniylar o'zi tomonidan amir qo'ydi ansor mamlukiylarni ansorlaridan bo'lmagan amir qo'ydi shunday qilib usmoniylar bilan mamluklar o'rtasida ixtilof zohir bo'la boshladi lekin shunga qaramasdan baribir aloqalar bor edi o'shanda ham usmoniylar bilan mamluklar o'rtasida masalan usmoniy sulton boyozid ikkinchining ukasi jam degan amir qohiraga qochib ketadi uni ham tafsilotini o'tamiz hali boyozid ikkinchi bilan bu ukasi jim o'rtasida e, taxt talashuv bo'lib o'tadi shuni ta'siridan keyin bu qochib ketadi boyozid ikkinchi taxtga o'tirgandan keyin misrga qohiraga qochib ketadi endi tabiiyki bir muxolif partiyadek bo'lib qoladida u bo ikkinchiga qohirada uni yaxshi kutib olishadi mana shu ham keyin aloqani yomonlashishligiga sabab bo'lgan qohira bilan istanbul o'rtasida sababi ular bizga muxoliflarga boshpana beryapsizlar sizlar degan hozir ham shunaqaku masalan bir davlatda muxolif partiya chiqsa boshqa davlatga borib boshpana topib olsa birdaniga u davlatdan talab qilishadi da bu qoinlarni ushlab ber bizga deydi ushlab bermasa sen bizni dushmanlarni qaramog'ingga olib o'tiribsan deb aloqalar yomonlashadi yani hozir ham misr bilan istanbul o'rtasida aloqalar shuning uchun yomon edi misrdagi muholiflar ihvonlar hamma istanbulga qochib ketgan shuning uchun misrliklar hukumati turk hukumatini yomon ko'rardi qadimdan shunday bo'lgan demoqchimizda yani bo ikkinchi muxolifi ukasi jam qohiraga qochib ketdi endi qiziq joyi aksi ham bo'lardi shu vaqtni o'zida istanbul ham misr va shomdan mamluklardan qochgan amirlarga boshpana berardi sen bizni e, muxoliflarimizga boshpana bersang biz ham seni muxoliflaringga boshpana beramiz degan uslubda shunaqa qilardi ular ham haligacha shunday bo'ldida mana misrdagi inqilobdan keyin nimalar e, qochib ketdi ihonlar turkiyaga turkiyadagi inqilobdan keyin turkiyadagi muxoliflar ko'plari misrga qochib ketdi qadimdan mana shunaqa bo'lgan bu ikki davlat o'rtasida endi nima bo'ladi oxiri taqdiri u boyazi ikkinchini ukasi i usmoniylar xilofotida o'rganamiz u keyin misrdan nimaga qochib ketadi yevropaga italiyaga o'sha yerlarda boshpana topib o'sha yerlarda vafot etib ketadi to'g'riroq o'ldirishadi deyilgan solibiylar keyin misr sultonlaridan qoytiboy zulqodir imoratiga qarshi urush ochdi usmoniylarga tobi bo'lgani uchun ular 876 hijriy yilda keyin mana bu imoratga g'alaba qildi avvalda. va uning amiri Shoh Sivorni qo'lga oldi o'tgan darsda de mu? ham o'tdi-ku buni uni qohiraga asir qilib olib kelishdi va bobizuvayla degan mintaqada qohirada uni dorga osib o'ldirishdi ya'ni mamlukiylar zulqodir imoratidagi amirlarni usmoniylarga tobi bo'lib ketganligi uchun olib kelib dorga osib o'ldiryapti va o'zlari am amir tayinlanadi keyin budaq degan amirni uning o'rniga zulqodir imoratiga qo'yishdi u mamluklarga tobi edi ya'ni endi tabiiyki bundan usmoniylarni jahli chiqadi ularni de, himoyasidagi amirni osib dorga o'ldirib o'rniga o'ziga bir xayrixoh bo'lgan amir qo'yib qo'ygandan keyin inqilob qilib egallab oldida xullas bular keyin keyingi yilda mamlukiylar hasan tovil deganiga g'alaba qildi buni ham o'tgan darslarda gapirdik hasan tovil kim edi oqquyunli davlatining amiri edi u uni ham o'ziga bo'ysundirib oldi mamluklar markatil biro degan jang bo'lib o'tdi furot daryosini bo'yida o'sha yerda oqquyunlik davlatini o'ziga bo'ysundirdilar keyin ibn shoh sivor ya'ni shoh sivor yuqorida sevordoriga osilib o'ldirildiyu zulqodir davlatini amiri shuni o'g'li o'zining amaksiga ya'ni mamlukiylarga tobi bo'lgan shu zulqodir davlatining boshlig'i ali davlatga qarshi inqilob qilmoqchi bo'ldi tabiiyki endi bu shohsevorni o'g'lini turklar quvvatlagan chunki mamluklarga qarshi inqilob qilyapti va Ma mamluklar qo'ygan uning amakisi ali davlat shunga qarshi inqilob qilyapti ana shu uchun ham sulton salim shohsevorni o'g'lini quvvatladi ya'ni usmoniylarni imperatori sulton salim va davlat shohga hujum bo'ldi shunday qilib mana bu narsa keyin mamlukiylar bilan davlat shohni aloqasini mustahkamlashlikka sabab bo'ldi chunki endi u o'ziga boshvaran topish kerakku davlat shoh jiyani va usmoniylarga qarshi tabiiyki mamlukiylarga qo'shildi keyin bu orada safoviylar davlati chiqib kelayotganedi hozirgi eron hududidan ular bag'dodga ba kirib kelganda bog'dodni podshohi e, turkman podshohlaridanu ham qohiraga qochib ketdi mamlukiylarni qo'yniga va aslida uni ham bobosi hasan toil mamlukiylarga qarshi urush qilardi yuqorida aytdik uni ham lekin navorasi bu buham, Ulas, bu ham mamlukiylarga tobi bo'ldi xullas endi bu ikki tomonga mana o'ziga yarasha kuchlar qo'shilyapti kuş misrdagi mamlukiylarga ham e, istanbuldagi usmoniylarga ham ana shug uchun o'rtada oxir urush bo'ladi keyin endi safaviylar davlati chiqqandan keyin ular shiya davlati edi ular amir temurni imperiyasi parchalangandan keyin uni mintaqalarida paydo bo'lgan davlat bu ular shiya bo'lib ham shiya aslida bir islomiy shiya ham emas ular aslida kofir jamoatlar hattoki osha safaviylarni podshohi rububiyati davo qilgan firavnga o'xshab ana robbukumul ala degan odamlarga amirlar unga sajda qilgan safaviylar imperatoriga va agar biror amir uni aytganidan chiqsa uni xotinini bolalarini boshqa amirlarga halollab berarkan xuddiki hozirgi kundagi mana shimoliy koreyani haligi prezidentiga o'xshagan bir diktator odam bo'lgan xullas bu ko'p qonlar to'kkan bir aqida yo'q edi shiya bo'lgani bilan nomiga shiya mana shunaqangi zulmlari uchun xullas usmoniylar bularga qarshi urush ochishlikni xohlagan sulton salim avval usmoniylarni podshoh edi o'sha paytlarda bu o'sha hozir misrda ham oladigan sulton shu sulton salim u yevropaga qarab jang qilib ketayotgandi o'zi aslida lekin orqadan sofoviylar chiqib kelyapti va usmoniylar hududiga tahdid solyapti ana shu uchun keyin yevropada jangni to'xtatishga majbur bo'lgan va sofoviylar bilan urushishlikka majbur bo'ldi chunki yevropadagi ispanlar va portugallar musulmonlarni andalusdan haydagach to'rt yuz to'qson yettinchi yillarda o'tdikku voqealarni zamonlarda o'shandan keyin yevropaliklar quvvatlar edi usmoniylarga qarshi chunki ular shiya shiya bo'lib ham shiya emas aqida degan narsa yo'q bir imperatorlar ular endi yevropaga urush qilishlikda hech qachon yevropa sofoviylarni qo'yib ku qo'ymas edi o'z holiga albatta ularni izlarni usmoniylarga orqadan zarba berishga ana yani shun uchun ham sulton salim avval yevropaga urush ochishdan avval orqani tozalash kerakligini tushungan usmoniylar yevropaliklar bilan urushyapti sharq tomondan g'arbga qarab kelyaptilar shunda tabiiyki yevropa bu tahdidni oldini olishni istadi usmoniylar tahdidini va andalusdagi musulmonlarga urush qilayotgan solibiylarga yordamini to'xtatdida yevropaliklar usmoniylar bilan mashg'ul bo'ldi ular ham bu orada o'sha portugallar andalus diyorlarida arab diyorlarini janubigacha kirib kelgandi ya'ni hozirgi afrika diyorlarigacha mag'rib shularga hattoki buyoqdan dengizdan o'tib mana sueys kanali orqali xarij diyorlarigacha kirib kelgandi ya'ni saudiya yerlarigacha shu arab ko'rfazigacha kirib kelgandi ular ular ko'rdilar shu paytda xullas sofoviylar usmoniylarga qarshiligini sharq tomondan shunda bu narsadan foydalanishni istadilar usmoniylarni yevropaga bosimini kamaytirish uchun sofaviylar bilan birlashdi yevropaliklar keyin safaviylarni sharq tomondan usmoniylarga shundan keyin bosim ortib bordi ya'ni hujumlari ko'paydi ularni va yevropa podshohlarini mamluklarga qarshi qo'zg'ardi u yoqdan safoviylar safoviylar chunki mamluklarni ham yaxshi ko'rmagan va shiya davlatini yoyishlikni istardi ular safoviylar shuning uchun ham sulton salim usmoniy xalifa ya'ni yevropani tark qildi va safoviylarga adabini berib qo'yishlik uchun sharqqa qarab hujum ochdi va bunda usmoniylar o'ylagandiki sofoviylarga qarshi mamlukiylar ham ularning yonida turadi deb o'ylagandi chunki bu safoviylar nafaqat usmoniylarni balki misrdagi mamlukiylarni ham dushmani aytyapmizku misrdagi mamlukiylarga portugallarni girgijlagan safoviylar va bu yoqdan esa usmoniylarga qarshi yevropani girgijlagan tabiiyki ikkalasini ham dushmani usmoniylarni ham mamlukiylarni ham safoviylar ikkalamiz birlashamiz deb o'ylagandi usmoniylar va bu taklifni qildilar usmoniylar mamlukiylarga sofobiylarga birlashib urushaylik degan lekin mamlukiylar usmoniylarga qo'shilmadi balki ular o'zlaricha chetda qarab turdi o'ylaganki ular sofoviylarga usmoniylarni kuchi yetmaydi deb o'ylagan sofoviylar usmoniylarni yiqitib tashlaydi keyin menia bitta dushmanim qoladi ya'ni usmoniylar va sofoviylar ikkalasi ham hozir endi qarshida mamlukiylarga bittasi yo'q bo'ladi bittasi bittasini yo'q qilib keyin men bittasiga urushaman da ikkalasini ham o'rnini egallayman deb o'ylagan lekin bular o'ylamagan hisobga olmagan narsa shuki agar hozir sofoviylar usmoniylarni yiqitsa ularni davlati yanada kattaradiku keyin qanaqa qilib bas keladi ular misrliklar unga usmoniylarni yiqitib tashlasa bular hozir sofoviylar mamlukiylarni ham yiqilib tasholardida shuni hisobga olmadi ular ana shu uchun chetda qarab turgan bir birini go'shtini yesin bittasi bittasini yo'q qilgandan keyin urushaman deb ana bu narsa usmoniylarni mamluklarga nisbatan yanada g'azabini chiqargan o'zi shu paytgacha haligi ba'zi kelishmovchiliklar bo'lib kelayotgandi endi bu o'lganni ustiga tepgan bo'ldida bu keyin nima bo'lgan taqdirda ham musulmonlar diyorini himoya qilish o'sha portugalmi boshqa kofirlarmi o'shalarga qarshi birlashish safoviylarga va islom manfaati bu hamma narsadan ustun edi hozir shuni g'am qilish kerak edi ya'ni kim sulton bo'lishini emas u keyin hal qilinardi usmoniylarni maqsadi aslida yevropadagi portugallar o'shalarga urush qilishlik edi va ular qizil dengizga kirishni istayotgandi yevropaliklar hattoki madina munovaraga tahdid solayotgandi yevropaliklar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni qabrlarini kavlab jasadlarini o'g'irlab ketish ularni maqsadi edi bu bilan keyin musulmonlarga bosim o'tkazib quddusni topshirmasanglar payg'ambarilarni jasadini bermaymiz deyish ularni rejasida bo'lgan shunaqangi pismoqlikni reja qilgan yevropaliklar mamluklar shu portugallarga urushyapti usmoniylar ham yaxshi ko'radi bu uchun ularni shu urusishlik uchun ular ham xohlagan urushlikni demak xullas usmoniy va mamlukiy manfaatlar ham va islomiy manfaatlar ham birlashgandi shunda bu ikki davlat birlashishligida yani lekin usmoniylar bu taklifni qilganda safoviylarga urushihlikni mamlukiylarga taklif qilganda mamlukiylar chetda turdi bu degani demak ular o'sha safobiylarni quvvatlayapti de degani musmoniylarga qarshi chunki biz aytamiz aytamizu haq bilan botil kurashida chetda turish yo'q siz yo haq tarafidasiz haq tarafida bo'lmasangiz bilingki botil tarafidasiz olamda ikkinchi uchinchi kuch yo'q hatto munofiqlar ham shuning uchun masalan o'rtada deymizu lekin asli kimni tarafida ular kofirlar tarafida demak usmoniylar va islom tarafiga qo'shilmagandan ke keyin demak o'z uz o'zidan sofoviylar va yevropaliklar tarafida mamlukiylar shuning uchun ham keyinchalik bu yerda hozir usmoniy sulton sulton salim ko'ngliga tuyib qo'ydi agar shu sofoviylardan xalos bo'lsam misrdan mamlukiylarni ham de yo'qotaman endi degan yani. chunki bular ham shularni bittasi ekan yani. garchi o'zini ahli sunna keyin sulton salim usmoniy yevropadan sharqqa qarab kela boshladi sofobiylarga urush qilishlik uchun o'sha paytda aytdik zulqodir davlatining amiri ali davlat degan mamlukiylarga tobi kishi edi tabiiyki usmoniylar armiyasiga qarshi chiqdi u mana qarang hozir bu yerda usmoniylar safaviylar bilan urushaman desa ham mamlukiylarga tobi bo'lgan zulqodir davlatini amiri qo'ymayapti o'tmaysan deyapti chunki ular bilganda agar hozir sofoviylarni yiqsa keyin nima bo'ladi mamlukiylarni ham yiqadi yani usmoniylar shu urushdi usmoniylar askarlariga zulqodir imoratining boshlig'i shunda sulton salim bildiki zulqodir imorati asli usmoniylarga qarshi chiqadigan imorat emas demak ularni ortida kim turibdi misrda mamlukiylar turibdi ularni shuning uchun ham sulton salim keyin ana shu turkmanlarni ham bosdi keyin misrga tobi bo'lib xiyonat qilganligi uchun va ali davlatni o'ldirdi shu zulqodir davlatini amirini uning o'rniga haligi shohsevorni o'g'lini yana olib keldi u usmoniylarga tobi edida chunki usmoniylarga tobiligini sababini aytdik uni dadasi shohsevorni mamlukiylar osib o'ldirdi mani qarangda bitta odamni o'ldirish qanaqa qilib odamni boshiga bitta da davlatni yetaklab kelishligi mumkin hozir mamlukiylarni shunaqangi xatoligi o'sha shoh shohsevorni o'ldirganliklari ularni boshiga usmoniylarni yetaklab kelinishligiga sabab bo'ldi chunki shoh shohsevorni o'g'li mamlukiylarga qarshi bo'lib qoldi dadamni o'ldirdinglar deb intiqom olaman dedi shunday de usmoniylarga qo'shilib ketdi katta askarlari bor edi ularda ham shu bilan mamlukiylar o'zini boshiga yetdi shuning uchun ham ana shunaqa sohada xoyinni o'ldirishmi munofiqni o'ldirishmi juda o'ylab qadam bosish kerak bu ehtimol o'zingizni o'zingiz o'ldirishingiz bo'ladi shuning uchun ham aytdik rasululloh sollallohu alayhi vasallam munofiqlar <laughs> bilan muomalada juda judayam ehtiyot bo'lganlar ularni o'ldirishga ruxsat bermaganlar qo'rqoqlik emas bu siyosat shunaqa bo'ladi keyin zulqodir imoratini qo'lga olgandan keyin usmoniylar safoviylarga qarab yo'lga chiqdilar ularga ham g'alaba qildilar va ularning poytaxti tibris shahrini fath qildi usmoniylar to'qqiz yuz yigirmanchi hijriy yilda hozirgi turkiya bilan ozarbayjon chegarasidagi jaldirin degan bir mintaqa bor o'sha yerda katta jang bo'lib o'tdi usmoniylar bilan safoviylar davlati o'rtasida katta jangdan keyin safaviylar yiqildi mana shu g'alabadan keyin usmoniylar endi misrdagi mamlukiylarga urush qilishlikka tayyorlandilar bu katta xizmat yani mana shu sofoviylarni yiqitgandan keyin xalq usmoniylarni olqishlab kutib olgan chunki odamlar bezor edi shu safoviy shiyalardan shu yerda o'rniga kelganda bir narsani aytishimiz kerak mintaqalar davlatlar boshqaruvi shiya bo'lgan xalqlar shiya bo'lmagan hammasi dalil mana shu narsaga shu iron hozirgi mana o'sha yerdagi mintaqalarga usmoniylar kirib borganda xususan shom diyorlariga odamlar hech qanday qarshiliksiz olqishlar bilan kutib olgan usmoniylarni bu dalilki xalq shiya emas edi hukumat shiya edi xuddiki hozirgi iroqqa o'xshaydi iroq hozir hukumati shiya lekin xalq shiya emas aksari siy buni aytishimizni sababi biz o'tgan darslarda aytdik da amir temur asbaxonga kirib kelganda bag'dodga kirib kelganda millionlagan odam o'ldirib yuborgan dedik kalladan minora yasagan dedik shunda ba'zilar aytadiki ha u bo'lgan shuning uchun o'ldirgan deydi odam millatchi bo'lsa shunaqa darajada bo'lar bo'larekanda qarang birinchidan hozir shiyalarni o'ldirsangiz sizga shunaqa qilib uzr bermaydi ha shiyalarni o'ldiryapti deb musulmon musulmon o'ldiryapti deydi ikkinchidan shiyalar bo'lmagan xalq hukumat shiyalari ba'zilar ana shunaqangi toifalar bo'lgani bilan xalq shiya bo'lmagan aralash bo'lgan to'g'ri lekin hammasi hozirgidek masalan ironda shiya bo'lgandek unaqangi shiya bo'lmagan hammasi xalq aksari shunday bo'lgan shiyalarni o'ldirgan degan gap unaqa qilib bahona qilish to'g'ri emas bu mana bu yerda ham shunaqa demoqchimiz safobiylar davlati davlat tarzida shiya bo'lgani bilan xalq tarzida ular aksari sunniy edi ho'p shunday qilib sulton usmoniy o'zining mintaqasiga jazirani qo'shdi jaziradan maqsad bu yerda saudiya emas jaziratul furot hozirgi turkiya hududidagi jazira firot daryosini bo'ylari ya'ni va zulqodir imoratini ham usmoniylar o'zini safiga qo'shdi to'qqiz yuz yigirma birinchi yilda va shomdagi mamlukiylarning noiblari bilan aloqani yaxshilay boshladi chunki misrga shom orqali o'tilinadi shom kimga tobi misrga ki tobi bu uchun nima qilish kerak misrdagi mamlukiylar bilan aloqani yaxshilash kerak edi misrdagi deb emas shomdagi shomdagi mamluklarda o'ziga og'dirish kerak edi endi bu vaqtda misrda turgan mamlukiylar sultoni sulton g'uriy sulton salimni bu boshlagan rejalarini his qildi nimalarni qilyapti bu ya'ni sekin shomni ham olib misrga kirmoqchi e shuning uchun u usmoniylar misrga e yetib kelishdan avval o'zi birinchi ularga hamla qilishni istadi chunki urushmasang urushilasan qoida bor hozir qachon kelarekan deb o'tiraversa yetib keladi birinchi misrliklar hamlani boshladi usmoniylarga o'zi bu hamla bilan bosh bo'lib chiqdi shom diyorlariga qarab yo'lga chiqdi shomdan shimolga o'tdi ya'ni hozirgi anadolga turkiya hududiga ya'ni o'sha yerga yaqin hududlarga masalan halab halabdan marjidobiq mintaqasiga halabni shimol g'arbidagi o'sha yerda sulton salim bilan to'qnashdi jang bo'lib o'tdi sulton g'uriy askarlarini tayyorladi o'zi askarlarini qalbi ya'ni markazida edi armiyani o'ng bo'linmasiga damashq noibi joniberdi g'azzoliy deganini qo'ydi bu ham mamlukiylardan ya'ni ismidan ham ma'lum joniberdi va armiyani chap tomoniga halabni noibi xayribekni qo'ydi ana shu xayribek aslida usmoniylar bilan ittifoqni pishtib bo'lgan aslida Ar armiyaga kirishdan avval usmoniylarni bir muvaffaqiyatini sirlaridan biri ular juda yam siyosatchi odamlar bo'lgan jangga kirishdan avval mana mamlukiylar bilan xayrbekni o'ziga og'dirib bo'lgandi ular ya'ni hozir mamlukiylarni armiyasini chap qanotini u katta bo'limmi u askar boshi u xayrbek usmoniylarga va'da bergan pinhona ya'ni men sizlarga qarshi jangga kiraman jang boshlangandan keyin shunday armiyani olamanda mag'lub bo'ldik deb tashlab qochaman orqaga degan tabiiyki bu qochishligida faqat uni qo'l qochmaydi endi yiqilibmiz deb hamma qochadi va hattoki o'sha mamlukiylar sultonini o'ldi deb e'lon bergan jang asnosida mana bu narsa mamlukiylar askarlarini ma'naviyatini tushirib parokanda qilib shu bilan usmoniylar g'alaba qilgan ularni o'sha katta imperiya tiklashidagi siri mana shunda juda ham makkor hiylakor odamlar bo'lgan usmoniylar bu narsa joiz musulmonga qilmasa bo'ldi uni rasululloh sollallohu alayhi vasallam balki shuni mana al alharbuoda deb maqtaganlar jang shunaqa bo'ladi hiyla bo'ladi deganlar u faqat borib qilich bilan urushaverish emas keyin yana usmoniylarni bu yerda hozir g'alabasini sirlaridan biri usmoniylarda rivojlangan qurollar bo'lgan masalan porux manukiylar o'sha zamonlarda haligacha ot bilan qilishdan kamondan boshqa narsani bilmagan usmoniylar bo'lsa uzoqdan turib manjaniq orqali va boshqa narsalar orqali porux otishlikni yo'lga qo'ygan bo'lgan bombada endi hozirgi zamonda aytganda bunaqangi narsani hali mamlukiylarni askarlari ko'rmagan shuning uchun ham tor mor bo'lib qochishni boshlashgan keyinchalik jang asnosida haligacha qarasangiz bularni endi o'sha şey qonida borda bu narsa mana qurol yaroq sohasida turkiya hamma arab davlatlaridan ustun boshqa turk davlatlaridan ham ustun nafaqat turk arab davlatlari uncha muncha boshqa kofir davlatlardan ham ustun masalan butun dunyodagi hozir nima davlatlar hatto rossiya turkiyani mana dronlari oldida hech narsa qilolmay qoldi ozarbayjonda jangda ko'rildi bu narsa va ukraina mana qurol yaroqni hammasini turkiyadan sotib oladi pokiston boshqa davlatlar qatar arab davlatlari qanchalari endi turk davlatlari tamomiy tobi qurol yaroqni turkiyaga illoki ba'zilar rossiyaga tobi bo'lishi mumkin xullas aytmoqchimizki bu qurol yiroq sohasidan qadimdan usmoniylarda bu narsaga qiziqish bo'lgan ixtiroga shunaqa narsalarga ana yani shunday qilib hozir bu jangda usmoniylar g'alaba qiladi mamlukiylardan chap qanotdagi ana shu xoyriybek katta siyosiy o'yin qiladi bu yerda va jang boshlanadi avvalda mamlukiylar g'alaba qiladi lekin bu qopqon bo'lgan aslida shu ularni sekin bunday jangga tortish usmoniylar keyin ikkinchi martada hamla qilib u hamlada keyin ularda usmoniylar safiga o'sha jangni asnosida halat noibi yuqoridagi hoyribek qo'shilib ketadi hamma askarlarni ichida shunday haligi tahlika solib misrda sultoni qatl qilinibdi jang tugadi qochdik deb vahima paydo qilib askarlarni ichida o'ziga bo'ysunganlar bilan hammasi bilan shunday usmoniylar yani safiga qo'shilib ketadi endi shariy mezonda shu xiyonatmi hozir bunday qaraganda bu xiyonat to'g'ri buni inkor qilib bo'lmaydi chunki hozir misrga tobu misrda kofirlar hukmron emas har holda mamlukiylar hukmron endi agar buni dunyo uchun qilgan bo'lsa alloh taologa borganda o'zi javob beradi ummatni birlashtirish usmoniylarni ostida chunki shular hozir faoliyat olib boryapti degan ma'noda qilgan bo'lsa istihod qilgan bo'lsa endi u ham istio hayribe demoqchimiz ya'ni shunday qilib g'alaba qildi usmoniylar yigirma besh ming mamlukiy askarni o'ldirib yuborishgan Yani, bu bilan endi shu bilan qaytib oyoqqa turisholmaydi shuning uchun mamluklar va maraka maydonida sulton g'uriy ham qatl qilindi bu o'sha yani, misrdagi mamlukiylarni sultoni oxirgidan ah, avvalgi sultoni yani, mamluklarni haligi shirkislar dedikku bular yigirma yettita sulton o'tdi shirkislardan hozir mana shu qatl qilingan sulton yigirma oltinchisi bu endi bu yoqda hozir sulton qatl bo'lganligini eshitib misrda yangi sulton yana qo'yishadi de, to'monboy degan uni ham qatl qiladi usmoniylar misrga e kirib kelgandan yani. keyin shu bilan tugadi yigirma ikkita shirkisla usmoniylar yani. keyin shomga kirib keldilar harabga kirdilar va shomni boshqa diyorlariga hech qanday qarshiliksiz kirib keldilar balki ko'pincha ularni qizg'in kutib olardi haloyiqlar chunki ularga ehtirom nazari bilan qarardi odamlar xalq ya'ni shom diyoridagi musulmonlar mamlukiylar xalqlarni bezorini chiqarib tashlagan unisi keladi bunisi ketadi unisi keladi bunisi keladi haligi bir kecha turib tongda inqilob qilib tashlaydi bu narsada odamlarga ham zarar borda iqtisodga tinchlikka xavf xatar shu jihatdan odamlar bezori chiqqan kofir bilan deyarli urushmay qo'ygan bular mamluklar elyoki bosib kelsa urushadi portugallar ispanlar ammo usmoniylar bo'lsa yevropani yarmigacha kirib borgan ashuning uchun ham ehtirom bilan odamlar olqishlab usmoniylarni kutib oldi keyin odamlar bordi o'sha sofoviylar davlatidan bezor edi yo'q qildi usmoniylar ularni va portugallar bilan urush niyati bor edi usmoniylarni xalqlar buni bilar edi musulmonlarga portugallar tahdid solib turgandi nafaqat musulmonlarni joniga balki musulmonlarni muqaddasotlariga kofirlar tahdid solib turganuo aytdikku hamma yoqda gap tarqalgan portugal ispanlar kemalar bilan kelibdi ekan qizil dengizga kiribdi seys orqali va rasulullohni qabridan o'g'irlab ketishmoqchi ekan degan gaplar tarqagan hamma yoqda buni endi mamluklar eplay olmadi so, mamluklar solibiylarni daf qilishlikni musmoniylar bizga qo'yib ber deb shunga harakat boshlagan shuning uchun xalqlar bu narsalarni usmoniylarni yaxshi ko'rardi shunga bitta dalil usmoniylar hozir mamluklarni yiqitgandan keyin mamluklarga tobe bo'lgan makka madina yerlaridagi ashroflar ashroflar ya'ni ahl baytdan bo'lgan hokimlar shunday usmoniylarga kabani kalitini topshirgan masjid navoiy ham va ularni usmoniylarni hodimul haromayn deb laqablashgan hozirgi mana saudiyani podshohlarini qanaqa qilib shunaqa laqablaydi hodimul haromayn deb misrdagi e, mana makka madinadagi ashrof hokimlar o'zlari usmoniylarga mana shu maqomni topshirgan shundan bilasizki hattoki o'sha makka madinadagi ashrof hokimlar ham usmoniylarni yaxshi ko'rgan chunki ular himoyasiga keldi hech qanaqangi ularni saltanatini olib qo'yish uchun kelmagan ui tasdig'i hech kimni u yerda sultonlikdan tushirmagan mana makka madinada amirlikdan usmoniylar ularni o'zini maqomida qoldirgan hammasini faqat istanbulga tobi bo'lishi kerak makka madina shu shart bilan ular keyin hodimul haromayn va halifa laqabini usmoniylarga topshiradi va bu orada xalqlar bu voqealarni aslida bilmasdi chunki hozirgi zamonda shuncha texnologiya rivojlanib musulmonlar dunyodanim bo'layotganidan bexabar avvalgi zamonlarda xalqlar batar bunaqangi rasulullohni qabrini olib ketishmoqchi ekan yoki shunga o'xshagan solibiylar bosib kelyaptikan deganunaqa narsalarni usmoniylar kim o'zi nima qilyapti xalqlar o'zi bilmasdi agar usmoniylarning dioyasi ya'ni axboroti kuchli bo'lmaganda aytmoqchiki usmoniylar o'zlari kimligi haqida xalqqa axborotni to'liq to'g'ri yetkazib bera olgan ana shu uchun xalqlar ularga shundayligicha bo'ysundi qarshiliksiz bu ham bir siyosat mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam hudaybiya sulhida kofirlarga mana shunaqa uslubni qo'llaganlar xudoybiya sulhiga qadar makka uni atrofidagi toif va boshqa kofirlarda shunaqangi bir tushuncha paydo bo'lib qolganki rasululloh sollallohu alayhi vasallam va musulmonlar yomon odamlar faqat odamlarni qonini to'kish uchun kelgan ular ota bilan bolani o'rtasini ajratish uchun kelgan de degan shunaqangi yomonatliq bo'lib qolingan udoybiya sulhida rasululloh sollallohu alayhi vasallam kofirlar bilan sulh bo'layotganda mana shu axborotni istab sulh qilganlar sulh bo'lsin odamlar ko'rsin biz kimmiz nima qilmoqchimiz o'ldirgani keldikmi tinchlikka keldikmi shuning uchun ham sulh paytida kofirlar qancha tegichoqlik qilishadi rasulullohni soqqolini ushlashadi e, banadparvoz gaplar gapirishadi bunday qoramiz buday qo'ramiz rasululloh solllohu alayhi vasallam hammasiga vazminlik bilan indamay sulhni qabul qilganlar hattoki haligi mana bismillah rohmani rohimni o'chir desa ham muhammad rasulullohni o'chir desa ham e, ana yani shularni hammasiga rozi bo'lganlar nima uchun chunki odamlarga axborot tar tarqatish kerak edi kimmiz biz nima qilmoqchimiz ana shu axborotni yetkazib berolmasangiz hech narsa qilolmaysiz bu ba'zi odamlar bor deymiz a meni olloh meni bilsa bo'ldi men hech kimni oldida o'zimni oqlashga muhtoj emasman degan gaplarni gapiriladi unda siz hech qanaqa faoliyat olib borolmaysiz mayli o'zizga o'ziz ibodatingizni qilib o'tib ketasiz lekin faoliyat olib borolmaysiz faoliyat olib borish uchun ana shunaqa odam kim nima qilmoqchi odamlarga uni tushuntirish kerak olloh bilsa bas deb yuravermaydi usmoniylarni aytmoqchiki mana shu narsani xalqlarga yetkazib bera olgan axborot orqali shu yani ta'siridan odamlar ularni olqish bilan kutib olyapti usmoniylarni maqsadi kofirlar portugallar ispanlar yevropaga urush qilish musulmonlarni birlashtirish xilofotni haqiqiy suratda ruhini qaytarish qo'g'irchoq qilmaslik xalifalarni yani ana shu narsalarni ular odamlarga maqsadini yetkazib bera olgan keyin As mana manashu makkaga kirib kelganda madinaga kirib kelganda va shom o'lkalariga kirib kelganda odamlarni qalbini ulfatlashtirib hammaga katta katta oltin kumushlar tarqatgan ular bu ham rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sunnati mana makka fathida undan keyin hunayn g'azotidan keyin kechagina islomga kirgan kofirlarni kattalariga yuztadan tuyalar berib yubordilar odamlar shundan keyin borib ey manau odam kambag'allikdan qo'rqmaydi ekan yani, ergashinglar unga deb boylik uchun dinga kirib ketdi ayni shu siyosatlarni usmoniylar quvvatlagan ya'ni amalga oshirgan o'sha usmoniylarni ansorlari bor edi ya'ni yordamchilari butun xalqlarda mana shu narsani tarqatardi chunki xalqlar u kunlarda bu haqiqatlarni o'zi bila olmasdi deyapti chunki bugun bila olgani yo'q shuncha axborot tarqab qarang va qadimgi zamonlarda ularni bilish qiyin edi o'zlaricha odamlar shunday qilib shomni egallagandan keyin sulton salim yana yurishni davom ettirdi misrga qarab va sulton g'uriyning noibi ashrof tumonboy misrda yangi sulton bo'lgandi u oxirgisi yigirma yettinchisi mana bu shirkis shu sulton salimga qarshi chiqdi endi qarang yiqilgan kurashga to'ymaydi degandek bo'ldi tugayapti o'zi qarang endi undan ko'ra tinchgina taslim bo'lib qo'yganda ehtimol usmoniylar unga boshqacha muomala qilardi o'ldirmasdi ui lekin yo'q taslim bo'lmagan va ha haq bo'lgan taqdirda ham masalan hasan roziyallohu anhu nima qildilar afzal bo'lgan taqdirda ham musulmonlarni qoni to'kilmasin deb movir roziyallohua topshirdilarku ummatni bu yerda misrdagi mamlukiylar ham shunaqa qilish kerak edi haq bo'lgan taqdirda ham musulmonlar qon to'kilmasligi uchun lekin unday qilmadi an shu toonboy ashrof balki qarshi chiqdi sulton salimga keyin ikki taraf o'rtasida qohirani eshiklari darvozalarida jang bo'lib o'tdi marakatur raydaniya degan o'sha mintaqaga nisbat berilgan jang va o'shanda ashrof tumonboy ham qatl qilindi malu ham katta askarlari shu yerda qatl bo'lgan mana o'sha jangda aytilgan ekan biz yuqorida aslida narigi jangda aytdik yigirma besh ming askar qatl qilingan deb bu jangda aslida yigirma besh ming askar askarlari qatl qilingan va o'sha yerda keyin o'sha to'monboyni ushlab dorga osishadi usmoniylar keyin endi xalifalar bu yerda mana hech kim emas oxirgi xalifa tirik edi o'shanda mutavakkal alloh uchinchi va uni dadasi ham tirik edi shol bo'lib qolib kasal bo'lib yotardi shunda mana usmoniylar misrga kirib kelgandan keyin qohirani qo'lga oldilar qohira ahli shundayligicha usmoniylarga bayat berdi va oxirgi xalifa abbosiy mutavakkal aoh uchinchi ham o'z ixtiyori bilan usmoniylar sultoni sulton salim birinchiga xalifalikdan tushib berdi shuningdek ashrof hijoz ashroflari keldi ular mamluklarga tobi ediku hijoz ashroflaridan maqsad makka madinani hokimlari ular ashroflar deyilganligi ya'ni ahli baytdan bo'lgan hokimlar bo'lgan ular o'tamizal hasan husayn roziyalloh anhu huz makka ko'pincha hasan roziyallohu anhu zuriyotlarini qildi bo'lgan madina husayn roziyallohu anhu zuriyotlarini qildi bo'lgan shu ikkalasini ham boshliqlari misrga kelib usmoniylarga xalifa deb bayat berishgan keyin sulton salim o'zining poytaxti istanbulga qaytdi o'zi bilan xalifa abbosiy mutavakkar alloh uchinchini va unga qo'shib mohir hunarmandlarni misrdan oldi endi istanbulni islomiylashtirish kerakda istambul qilish kerak u yerdi shuning uchun ham mana haligi binokorlar masjid madrasalar qurishlik uchun ulamolar hammasini olib o'zi bilan yani qohiradan istanbulga ketishdi endi nimaga olib ketdi abbosiy xalifani aytdikku agar endi usmoniylar qurash emas deb bo'ysunmasa xalqlar uni yoninia qo'yib qo'yadi mana unda xalifa deb va odamlarga ko'rsatish ki uchun xalifa o'z ixtiyori bilan topshirdi usmoniylar uni o'ldirib so'yib xalifalikni olib olgani yo'q o'z ixtiyori bilan topshirdi degan narsalarni ko'rsatish uchun xalifani o'zi bilan oldi va xalifani dadasini ham olib ketmoqchi bo'ldi tirik dediku lekin xalifani dadasi kasalligi yoshi kattaligi sababdan ketishni istamadi istanbulga qohirada qoldi keyin ko'r bo'lib qolgandi ko'zi uni shuning uchun ham ketmadi mana shunday qilib mamlukiylar davlatini ikki silolasi ham nihoyasiga yetdi mana birinchisi bahriy mamlukiylar dedik u bu shajaratuddur degan xotindan boshlandi sayfiddun qutuslar o'dik hammasini keyin burjiy yoki shirkis mamlukiylar keldi yigirma yettita mamlukiy bular oxirgisi mana shu tumonboy degani usmoniylarni qo'lida qatl bo'ldi shu bilan ikki yuz oltmish to'rt yil davom etgandan keyin mamlukiylar nihoyasiga yetdi endi ikkalasini ham qo'shib hisoblanyaptida bu yerda bahriy mamlukiylarda ham va shirkis mamlukiylarda ham umumiy qilib hisoblaganda demak mamlukiylar olti yuz ellik to'qqizinchi yildan to'qqiz yuz yigirma uchinchi hijriy yillarga qadar sulton bo'ldilar va ularni yonida abbosiylar ham xuddi shunday o'n yettita xalifasi xalifa bo'ldi yani, olti yuz ellik to'qqizinchi yil degandan bilasizki bu e, bog'dod yiqilingandan keyin to'rt yil o'tib bo'lgan demak olti yuz ellik oltinchi yillarda bag'dod yiqildida o'sha mo'g'ullarni qo'lida uch yil uch yarim yil xalifasiz yashadi ummat keyin mana olti yuz ellik to'qqizinchi yilda misrda mamluklar qo'lga olgandan keyin abbosiylarni misrda xalifaligini paydo qilgandi ular ikkalasi yonma yon davom etdi mamluklar bilan misrdagi abbosiy xalifalar paydo bo'lishi shu olti yuz ellik to'qqizdan nihoyasi ikkalasini ham to'qqiz yuz yigirma uchinchi yilga qadar shunday qilib xilofot tarixidan bir sahifa yana yopildi ya'ni abbosiylar tugadi shu bilan qohiradan xilofot ko'chdi xilofotni tarixda yangi sahifasi boshlandi istanbuldan endi endi buni yani, keyingi usmoniylar tarixida o'tilinadi bu orada biz hozir faqat ana yani, shu misrdagi mamlukiylar abbosiylar tarixini o'tdik va qisman ba'zi mintaqalardagi voqealarga ham ishora qilib o'tdik masalan temurlang voqealari va boshqaga endi bir narsani aytib o'taylik shu yerda temur lang degani cho'loq temur degan aslida shu darajada bizda odamlarda bir millatchilik kirib qolganki shunday desangiz nima emish g'ibat qilmaylar ekan cho'loq deb laqabni ayay nima deyishgankn amir temur deyilar ekan laqabni aytish g'ibat bo'lar ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir sahobiyga qarab zuliyadayn deganlar qo'li uzun bo'lganligi uchun g'ibat qilganlari unda tarixdan odamlar tanishtirishlik uchun temurlang deb kelgan uni mayli aytaveramiz amir temur ham deb lekin de temurlang deyish uni g'iybati emas bu tanishtirish uchun aytilinadigan narsa xullas aytmoqchimizki ya'ni bu orada o'sha temurlang voqealarga ham biz qisman kirib o'tdik tafsilotiga kirmadik hal endi mana shu hozir kitobni yakuniga qadar mana shu mavzular arab diyoridagi imoratlar shu mamlukiy abbosiy misrdagilarni zamonida makka madinadagi ashroflar hokimlari yamandagi hukumatlar va e, andalusdagi voqealar va bizdagi mana xuroson bovron nahr o'lkalaridagi tiklangan imoratlar shular haqida gapiriladi ya'ni hali usmoniylarga o'tilinmaydi hozir jaziratul arabdagi davlatlar haqida mavzuga kirishilyapti abbosiylar asrida arab yarim orolida bularda bir deyarli o'rni yo'q edini ko'pincha voqealarda o'tyapmiz bag'dodda bo'lyapti misrda bo'lyapti arab yarim orolida deyarli aytgulik voqea sodir bo'lganligi yo'q illo tarixda abbosiylar tarixidan qarasak arab diyorlarida asosan ikkita voqea bo'lib o'tdi abbosiylarga qarshi qo'zg'olonlardan birinchisi a shiyalarda nafsi zakiya deb nomlangan shaxs ahli baytdan chiqqan kishi muhammad ibn abdullah mahdiy deb laqablanadi u mahdiy deb o'ylashganda uni muhammad ibn abdullah ibn Al hasan ibn Al hasan ibn ali ibn abu tolib shu yani hasan rodiyallohu anhu zurriyotdan chiqqan kishi shu kishi abbosiylarga qo'zg'olon qilgandilar keyin bir yuz oltmish to'qqizinchi yillarda tamomiy u kishini qo'zg'olonlari va tarafdorlari yo'q qilib yuborildi abbosiylar tomonidan qatl qilindi yuqoridagi o'sha nafsi zakiyalar marakatul fah degan voqealar bu bo'lib o'tdi buni o'tdik abo shuningdek yana qormatiylar voqealari bu bo'lio'tdi arab diyorlarida ular ham qanaqa qilib tiklandi qanaqa qilib yiqildi o'tdik uni ham keyin mamlukiylar zamoniga kelib arab diyorlarida saudiya orolida asosan ikkita davlat bor edi ishga boskulik o'ziga bir katta g'oya qo'ygan sultonlikni bir e'lon qilgan ikkita davlat bor edi ular yaman diyorid edi ular birinchisi banu rasul davlati mana shuni o'tamiz hozir biz yamandagi banu rasul davlati ikkinchisi banu tohir davlati bu davlatlar ko'plari shiyalikka moyil bo'lgan ahl baytdan chiqqan davlatlar bo'lar aksari ya'ni tafsilot bu davlatlar yaman diyoridan chiqib toki mana makka madina hududlarigacha xususan makkaga e ya'ni yetib kelganlari bo'lgan yamandan yani, ya'ni aksar qismini shular egallamoqchi bo'lgan olti yuz ellik oltinchi yillarda abboslik yiqilgandan ya'ni to'qqiz yuz yigirma uchinchi yilga qadar davom etdi bu ikki davlat yani, e'tibor bering to'qqiz yuz yigirma uch yana demak nima bo'ladi keyin davomida to'qqiz yuz yigirma yani uchdan keyin usmoniylarga o'tib ketadi yana ular ham va yana bu orada o'sha musulmonlarga xatar tarzida aytdik tijorat bahonasida portugaliyadan ispaniyadan solibiylar qizil dengizga kirib kelgandi va maqsadlari ularni makka madinaga bosib yerlarni harob qilish edi shu uchun ya'ni asosan mana shu uchta voqea o'rganiladi endi hozir demak banu rasul davlatlari banu tohir davlatlari va arab diyorlariga bo'lgan o'sha solibiylarni hujumlari o'rgatiladi shundan keyin mana jaziratul arab ya'ni arab yarim oroliga ahamiyati qaytdi odamlar avvalgi zamonlarda buni unutib qo'ygandida maka madinani himoya qilish kerakligini solibiylar uyiga hujum qilayotgandan keyin yana e'tibor qarata boshlandi birinchisi mana hijoz yerlaridagi voqealar hijoz nima hozirgi makka madina yerlari saudiyani shu mintaqalarini hijoz deyiladi abbosiylarni ikkinchi asrdan beri hijoz yerlari sha'ni zaif edi boshqalarga tobe bo'lib qolgandi bir aytgulik hodisa sodir bo'lmagandi illoki uch yuz o'ttiz beshinchi yillarda uayzilar davlati tiklandi bular ham o'sha shiyalikka moyil davlatlardan bo'lgan davlati keyin qormatiylarga bo'ysundi ular uch yuz elliginchi yillarda keyin fotimiylar keldi uch yuz ellik to'qqizinchi yillarda keyin saljuqiylarga bo'ysundi hijozirlari to'rt yuz oltmish uchinchi yillarda keyin ayubiylar keldi besh yuz oltmish yettinchi yillarda ayubiylar kelgandan ki keyin salohiddin ayubiy hojilarga solingan soliqlarni olib tashlab makka madinaga safarni yengillashtirdi keyin ayubiylardan to'xtakin ibn ayub e, sayful islom o'sha yerda shiyalarni amallaridan bo'lgan xayrul amal degan bidatni yo'qqa chiqardi hijoz yerlarida ya'ni azonda xayrul amal degan jumla qo'shilinardi mana shu uhaziilar davlati tiklangandan beri uch yuz elliginchi yillardan tortib toki besh yuz oltmish yettinchi yillarda ayubiylar kelganga qadar makka madina yerlarida yaman yerlarida azonlar shiyacha aytilingan shiya uslubida azon aytilnardi uki azonda hayya aal xoyrul amal degan gap qo'shilingan bu bidat bu keyin ayubiylar kirib kelib ularni eng katta qilgan bir islomga xizmatlaridan biri ana shu shiyalikni bidatlarini yo'qotib berishdi keyin ayubiylar yiqilgandan keyin makka madina yerlariga mamlukiylar hukmron bo'ldi yoki ular mamlukilarga tobi bo'lardi makka madinadagi hokimlar olti yuz elliginchi yillardan toki to'qqiz yuz yigirma uchinchi hijriy yilga qadar mamlukiylarga tobi bo'ldi makka madina hijoziyirlari keyin to'qqiz yuz yigirma uchinchi yillardan keyin usmoniylarga tobi bo'ldi faqat o'sha yerda haligi bu orada banu rasul davlati tiklandi ahyona makkaga hujum qilib turardi ular va makkadagi ashrof hokimlarini saylab turardi ular o'shalarga hukmronlik qilib turishardi va makka madinadagi hokimlar o'sha paytlarda yo hasan roziyallohu anhu zurriyotidan bo'lardi yoki husayn roziyallohu anhu zurriyotdan bo'lardi ular o'zlarini yo bog'dodga abbosiylarga yo qohiradagi abbosiylarga keyinchalik tobi deb o'zlarini e'tirof etishardi keyin usmoniylar kirgani uchun shuning uchun ham keyin usmoniylarga tobi deb o'zlarini e'tirof etishgan mana o'sha ahli baytlardan banu muso hijoz yerlarida hukmronlik qildi uch yuz ellik to'qqizinchi yillarda fotimilar zamonida ular o'sha fotimilarni odam edi ya'ni hokimlar qo'yilgan hokimlar edi keyin banu falita degan banu hoshimdan chiqqan hokimlar bular ham hijoz yerlarida to'rt yuz ellik uchinchi yillarda hukmronlik qilishdi keyin siyratlarini oxiri bularni juda yomon bo'lib ketdi chunki qaroqchiga aylanib -e ketgan qiziq hasan husayn roziyallohu anhuni zurriyotdan chiqqan tabiiyki rasulullohi zurriyoddan endi bular odamlar hokim bo'lib qaroqchi bo'lib ketgan shu darajadaki hojilarni talon taroj qilgan qaroqchi bir arobiyga aylanib ketishgan buni aytishimizdan maqsad nima emish amir temur rasulullohni zurriyotdan emish aytaylik shunday bo'lgan taqdirda ham amir temur aslida tatar mo'g'ul aytdik uni shunday bo'lgan taqdirda ham farazn aytaylik nima qilbdi bunday bo'lsa rasululloh zurryotdan sa rasululloh zurryodan qaroqchilar chiqqan rasullohga hech qanaqangi tana emas balki alloh ibrohim alayhissalomga aytdiku bu seni zurriyotingdan chiqadigan zolimlarga meni va'dam tegishli emas edi mana shunaqa odamlar chiqqan ashroflar makka madina ashroflaridan ular hojilar karvonlarini talon toroj qilardi keyin o'zaro o'rtalarida ixtiloflashib shu makka madinani hokimligini talashdilar o'rtalarida ixtilof bo'ldi muksir va uni ukasi davud deganlar o'rtalarida ixtilof bo'ldi keyin oxiri ayubila kirib keladi shuning uchun makka madina hududlariga va xalifa abbosiy xalifalardan talab qilishadi bu hokimlarni ya'ni ashrof hokimlarni chetlatishlikni lekin o'sha ashrof hokimlardan muksir qaytib kelib yana o'zini sultonligini e'lon qiladi hokimligini hijoyirlarda olti yuzinchi yillarda keyin makkaga shu orada abu aziz qotadi ibn idris ibn matoin ibn abdulkarim ibn iso degani keladi bu ham o'zini hasan ibn ali roziyallohu anhuga nisbatini bergan besh yilda kirib keladi va hoshimiylar ho, hukmini nihoyasiga yetkazadi u boshqa ahli ayt endi u hoshimiylar deyilngan va makkaga hukmronligini e'lon qiladi abu qotada bu yani abu aziz qotada bu ham hasan roziyallohu an va o'zini oilasini asos soladi buni hozir shajarasini o'tamiz e, buni oilasi mana yigirma yigirmadan ziyod sulolasi hukmronlikda davom etgan besh yuzi to'qson sakkizinchi yildan to usmoniylar qo'lga olganga qadar makka madinani to'qqiz yuz to'qson ikkinchi hijriy yilga qadar mana shu qotadani zurriyoti ya'ni hasan roziyallohu anhudan chiqqan zurriyotlari shular makka yerlarini hokimlari bo'ib kelgan bularni ashroflar deb laqoblanardi ya'ni, yani ahli baytga nisbat berilgani uchun ular avvalda ayubiylarga bo'ysundi ayubiylar yo'qolib mamlukiylar kelgandan keyin mamlukiylarga bo'ysundi mamlukiylar yo'qolgandan keyin usmoniylarga bo'ysundi to bir ming uch yuz qirq ikkinchi hijriy yilga qadar keldi ular qarang yaqingacha mana shuni zurriyoti ya'ni abu aziz qotada ibn idris degan hasan roziyallohu anhu zurriyotidan chiqqan ashrofning zurriyoti yani bundan yuz yil avvalgi holat usmoniylar yiqilganga qadarda bir ming uch yuz qirq ikkinchi hijriy yilga qadar o'shalar makka madinani hokimlari bo'lib kelgan endi mana oli saud kelgandan keyin endi ular o'zlarini oilasiga bo'lib tashladi hamma yerda mintaqalarni bu qotada vafot etgandan keyin uning ikkita o'g'li o'rtasida jang bo'ldi taxt talashuvi hasan degan rojah degan o'g'illari bor edi rojih degan shu ikki o'g'li olti yuz o'n yettinchi hijr yilda urushdi keyin malikul masud ibn ilayubi 'shu paytda ayubiylar hukmlondida mintaqalarda hasanga qarshi askar jo'natdi olti yuz yigirmanchi yilda hasan shomga qochib ketdi n iroqqa qochdi keyin bag'dodga kirib bordi olti yuz yigirma ikkinchi yilda bag'dodda o'ldi keyin ayubiylar to'xtakin degani e, makkani noyibi qilib qo'yildi ya'ni haydashdida u hasanni to olti yuz o'ttizinchi yilga qadar davom etdi bu ayubiylar makkada hukmronligi keyin sharif rojih ibn qotada yamanlik hokimlar haligi banu rasulga qo'shilib o'shalardan foydalanib ayubiylardan makkani qaytib oldi va o'sha rojih yuqoridagi hasaniy hasan roziyallohu anhu zirroyatidan chiqqan ashrofiy o'zini yamandagi banu rasulga tobi deb e'lon qildi ya'ni ayubiylardan aloqasini uzib o'zini yamandagi banu rasulga tobi qildi va ularga aytdiki agar mana ayubiylarni to'xtakin amirini makkadan chiqarib yuborsanglar men sizlarga bo'ysunib makkani boshqaraman dedi tabiiyki ayubiylarni yoqtirmasdi yamandagi banu rasul davlati shuning uchun rozi bo'lishdi buni makkaga hokim qilishligiga shunday qilib mana malikul odilni vafotidan keyin ya'ni ayubiylarni shu makkadagi hokimi olti yuz o'ttiz beshinchi yillarda o'lgandan keyin makka bilan madinaning tarixi juda nizolarga to'la bo'ldi tinimsiz ayubiylar bilan banu rasul o'rtasida urush bo'lib o'tdi ayubiylar o'zlarida bitta hokim olib kelib qo'yadi makka madinaga yamandan banu rasul keladida o'ldirishadi uni o'zlarini hokimini qo'yib ketishadi aksi ham keyin yana ayubbila keladida u banu rasulni hokimlarini yo'q qilishadi shunday qilib makka madina yerlari ko'p iztiroblardan o'tdi talashuvlar oxiri keyin rojih ibn qotada vafot etdi yuqoridagi hasaniy ashrofiy olti yuz qirq beshinchi yilda uni navrasi ali ibn qotada ibn rojih qoldi uni ham banu rasul davlati quvvatlardi xuddi shunday navrasini o'g'li hasan degani keldi uni ham banu rasul quvvatlardi keyin muhammad abu nammil avval degani keldi va u va uning bolalari undan keyin rasuliylar va mamlukiylar bilan ishladilar ya'ni o'shularga tobi bo'lib xizmat qildilar u vaqtlarda o'sha ashroflardan birontasi bir valosida sobit turmasdi bir yildan ko'p turmagan bironta bu hokimlar chunki makka bilan misr o'rtasida ham aloqalar uzoq edi makka bilan yaman o'rtasida ham masofalar uzoq edi ikkalasi ham o'zini hokimi bo'lishni istardi <stereotype> ya'ni yamandagi uh, banu rasul davlati o'zidan hokim qo'yishni istardi makka madinaga o'sha ashroflarni misrdagi mamlukiylar bo'lsa ayublardan keyin ular ham o'zidan hokim qo'yishni istardi hammasi bir birini hokimlariga inqilob qilib o'ldirtirardi yoki olib tashlardi hammasi ashroflarni qo'yardi lekin ya'ni mamlukiylar makka madinaga hokim qo'ysa ham o'sha yuqoridagi qotadan zurriyoddan chiqqan ashroflarni qo'ygan yamandagi banu rasul davlati makka maydo hokim qo'yganda ham ular ham ashroflarni o'zhalarni qotadan zurriyoddan chiqqanlarni qo'yardi endi tabiiyki shuning uchun aka ukalar o'rtasida ham shunaqa urush bo'lardi bir uka masalan taxtga o'tirmoqchi bo'lsa birinchi qarardi akasi kimga tobi agar akasi mamlukiylarga tobi bo'lsa birdaniga u endi banu rasulga tobi bo'lardi ukasi banu rasul uni taxtga o'tkazish uchun yoki aksi aka masalan taxtga o'tirmoqchi bo'lsa ukasi kimga tobi qaragan agar ukasi banu rasulga tobi bo'lsa bu aka birdaniga misrdagi mamluk o'zini tobligini e'lon qilardi ana shunday qilib makka madina mana ikkita o'tni orasida qolib ketgan bu buyoqda misrdan mamluklar undan avval ayyublar u yoqda yamanda bo'lsa banu rasul davlati keyinchalik banu tohir davlati hammasi o'zi tomonidan asroflarni makkaga hokim qilinishini istardi endi shunday qiladimi ahli baytdan bo'lgan odamlar taxtalashib hali unga hali bunga qo'shilib desangiz qilar ekanda endi hech qanaqa bu narsa shuning uchun ahli baytdanlik insonga foyda bermaydi agar odam o'zini amalini qilmasa xususan o'sha yuqoridagi ashrofiy abu nammiy al avvaldan keyin uning to'rtta bolasi qoldi to'rtalasi ham mana Humayza, rumaysa atifa abul g'ovuz deganlar hammasi o'sha ahli baytdan chiqqan ashroflar bular hammasi taxtalashardi hammasi qaysidir katta bir saltanatga o'zini tobi deb olardi yo mamluklarga yoki o'sha banu rasulga tabiiyki keyin misrdagi mamluklar bilan yamandagi banu rasul urushardi urishardi deb ammo jidda shahri hozirgi saudiyadagi bu oxirgi paytlarda misrga tovbi edi mamluklarga uning hokimi ham qohiradan tayinlanardi ko'pincha jidda hokimi bilan misrdan tayinlangan hokim bilan yaman tarafdan tayinlangan makkani ashroflari hokimlari urushardi oxiri bunisi bunisini olib inqilob qilib mana shu narsa davom etardi ammo madinaiy munovvara bo'lsa u madina ko'pincha husayn roziyallohu anhuning zurriyoddan chiqqan ashroflarga tovbi bo'lardi o'shalar hokim bo'ladi madinada yani. bo'lib gnda qarang makkani hasaniylar madinani husaniylar hokim bo'lib bo'lib olishgan endi biz aytgandek avvalgi darslarda rasululloh da, sallallohu alayhi vasallam aytganlar meni ahli baytimga dunyo tatimaydi deganlar hamma de hokim bo'lgan ekanku hokim bo'lgan lekin aytyapmizu qanaqa hokim bo'lgan mana bir yildan oshiq turmagan hammasi bir biriga inqilob qilgan o'ldirgan so'ygan osgan haydagan qochgan ana shunaqa hokim bo'lgan bu o'sha otdan tushsa ham egaridan tushmaslik bu ahli bayt qilgan ishlari bo'lmaydi deb qo'yganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam senga shunga qaramasdan bo'ladi deb harakat qilaverishgan ha o'tiryapti to'g'ri mana oilasi asl surib bolasidan bolasiga qorib lekin birontasi baraka topgan yo'q hokim bo'lib aksincha hammasi aka ukalar bir biri bilan urushgan shu deb ummatni ham bir biri bilan urushibturishgan mana mamluklarni banu rasul bilan urushtirishyapti şey banu rasulni ayubiylar bilan urushtirishyapti şey shu hokim bo'laman deb bo'lmaydigan Bu ishni qilishgan xullas ko'pincha makka ustun bo'lardi madinadan ya'ni hasaniylarni qudrati kuchli bo'lardi Husan husaniylardan shuning uchun shu madinadagi husaniylarga makkadagi hasaniylar boshqosh bo'lardi ya'ni madina makkaga tobi bo'lardi shunday qilib hijoz yerlarida ashroflar kattao roli bor ya'ni o'sha yerda hokimlik qilgan ular endi makka xususan musulmonlarni yig'laydigan joyi haj mavsumlari bo'ladi hamma ularni hurmat qiladi rasulullohni zurriyoti ekan deb xususan mana biz tomondan kelgan odamlar rasulullohni zurriyoti deb juda ularni boshiga ko'tarishgan ashroflarni shundan ular taltayib ketganda aslida ana shuni oldini olish uchun aslida rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana o'g'illari ibrohim vafot etganda quyosh tutilganida odamlar ey ibrohimni o'lganiga quyosh tutildi desa qattiq shu narsani rad qilib u quyosh kimsani o'lganiga tug'ilganiga tutilmaydi deganlar e, toki odamlar ana yani shunaqa u kishini zuriyotini buyuklab sig'inaydigan darajaga bormasiuni uchun asli rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'g'illari bo'lmasligini ya'ni o'zlaridan keyin qolmasligini ham hikmatlaridan biri mana shu alloh o'g'illar berdi rasululloh sallallohu alayhi vasallamga e. qosim mana ibrohim va boshqalar nimaga qolmadi rasulullohdan keyin nevaralari shuncha bo'lib ketdi odamlar sig'inib boshiga ko'tarib ularni yani, taltaytirib yubordi endi o'g'illar bo'lsa bu nima bo'lardi isobn maryamga sig'ilinganidek alayhissalomga mana hozir odamlar rasulullohni o'g'li bo'lsa o'g'liga ham sig'inib yurgan bo'ladi ehtimol navaralariga shuncha qilishyaptiku qizi orqali kelgan yana va ularni zurriyoti buzilib ketyapti keyin mana shuni ta'siridan va ashroflar makkani sharqiy tomonlarini ham egallagan vaqtlari bo'lardi najid yerlarini masalan najid saudiyaga bunday xaritadan qarasangiz shu makka madinani sharqiy tomoni najid deyinadi xususan makkani ya'ni ashroflar o'sha o'shaylargacha hukmronlik qiladi yamonma yerlariga qadar bo'lgan mintaqalar qabilalar bo'ladi o'sha paytlarda arab qabilalari hammasi bular makkaga ashroflarga tobi edi va abu aziz qotada bo'lsa o'shani e, o'g'illari ya'ni yuqorida ashroflar bilan ham uni o'g'illari o'n un to'qqiz yil hukmronlik qildi makka yerlariga shuni o'zini aytyapti kana aziz qotadani o'zi o'n to'qqiz yani. yil hukmronlik qildi olti yuz o'n yettinchi yilda vafot etganga qadar keyin yuqorida aytilnganidek i o'g'illari o'rtasida ixtilof boshlandi hasan bilan rojiqni o'rtasida keyin bu uni bolalariga ham o'tdi nevaralariga oxiri keyin hasan ikki yil hukmronlikka o'tirdi ayubiylar undan bezori chiqdi ya'ni tarix orqasiga qaytib ketdi endi bu kishini shu uslublaridan biri shunaqa ekan bir tarixni keltirib bir voqeani keyin boshdan boshlab kelaverar ekan hozir yana shu avvalgi ayobila zamoniga qaytyaptida voqealarni xullas hozir bularni mana talashuvini tushuntirib beryapti shu hasan husayn zurriyotlaridan chiqqan makka madinani hokimlari talashuvini yuqoridagi abu aziz qotadan zamondan boshlasak uni ikkita o'g'li bir biri bilan urushdi rojih makkani ashrofligini qaytib oldi banu rasul davlatini yordamida olti yuz qirq beshinchi yilga qadar taxtda o'tirdi undan keyin uni nevarasi ali ibn qotaro keldi keyin undan keyin uning o'g'li rasuliylar ularni quvvatlardi keyin undan keyin idris ibn hasan ibn hasanro keldi to'rt yil sulton bo'ldi uni amakisi g'onim ikki yil sulton bo'ldi ho'p keyin bu yerda yana makkani ashroflaridan yuqoridagi muhammad abu namil avval va uning otasini amakisi idris ibn qotada o'n uch yil hukmronlik qildi olti yuz oltmish yettinchi yilga qadar keyin abu nami amakisidan saltanatni tortib oldi va idrisni olib tashladi taxtdan keyin u idris tunisdagi havsiylar tarafiga qo'shildi yoki o'sha nimani aytyapti bu yerda abu nami abu namiy idrisni olib tashlagandan keyin tunisdagi hafsiylar xilofoti bor edi edia o'tgandek o'shalarga o'zini tobiligini e'lon qilib ular nomidan xutba qila boshladi lekin bu orda misrda mamlukiylar paydo bo'lganda zohir beybars bu narsani yoqtirmadi chunki ular abbosiylarni xalifaligini e'lon qilgan mamlukiylar va yana qaytib o'sha mamlukiylarga tobi bo'ldi ashroflar mamlukiylar misrda yana hijoz yerlarini egalladilar havsiylarni uzoqlashtirdilar keyin idris ibn qotada olib kelindi yuqoridagi abu namiyni amakisi makkani ashrofi qilindi keyin abu nami 1 yil yana 1 yildan keyin o'zi mustaqil makkani elon mustaqilligini e'lon qildi va idris qatl qilindi va abu nami makkaning boshlig'i bo'lib qoldi to vafot etgunga qadar 701 yuz yilga qadar ya'ni 31 yil hukmronlik qildi demak birinchi idris bilan sherik holatida 47 yil hukmronlik qildi abu nammi keyin undan keyin esa ya'ni yuqoridagi o'zini e, mustaqilligi bilan o'ttiz bir yil hukmronlik qildi undan keyin ularni aka ukalari bolalar o'rtasida hammasida urush bo'ldi ashroflarni ya'ni hammasi bir birini o'ldirardi abul g'ovuz degani va uning ukasi atifa makkani ashrofligiga talashishdi ikki yil so'ngra ularni yana ikkita ukasi aka ukalari humayza rumaysalar bir yil ular ham makka makkani ashrofligiga talashishdi keyin keyinavvalgi ikkitasi qaytib keldi o'n yil hukmronlik yi qildi keyin narigi ikkitasi qaytib keldi bir yil hukmronlik yi qildi abul g'ovuz quvvat bilan misrdan kelib makkaga kirdi va keyin humayza bilan rumaysa hali ibn yaqubga tihomaga yamanga ke qochib ketdilar abul g'ovuz makkani egalladi humayza yetti yuz o'n beshinchi yilda qaytib keldi qaytib keldi va o'zini ukasi abul g'ovuzni o'ldirdi hammasi ahli bayt bular hozir hammasi va makkani egalladi misr sultoni nosir muhammad qolovon bu inqiloblardan jahli chiqib makkaga hamla uyushtirdi atifani amir qildi makkaga va humaysa undan qochib ketdi sharq tomonga keyin rumaysa mustaqillik e'lon qildi shuningdek humaysa yana alohida mustaqillik e'lon qildi atifani ishi bir yildan oshiq davom etmadi uh, rumaysa bilan birlashdi va ikkallari humaysaga qarshi chiqishdi yetti yuz yigirmanchi hammasi aka ashroflardan ashroflardalan o'n sakkiz yillik ittifoqdan keyin atifa bilan rumaysani o'rtasida rumaysa yana mustaqillik e'lon qildi o'zi mustaqil davlatni boshqarishligini olti yil boshqardi keyin yetti yuz qirq to'rtinchi yilda davlatdan chetlandi keyin ishni ikkita bolasiga qoldirdi ajlan va saqba degan ikki yil o'tmasdan rumasasarof yana o'sha sharofaga qaytib keldi ya'ni makkani ashrofligiga va bolalarini olib tashladi taxtdan lekin yetti yuz qirq oltinchi yilda o'zi ham vafot etdi keyin ajlan bilan va saqba ikkita bolasi yana taxtga qaytdi ikkalasi sultonni sultonlikni mushtarak bo'lib boshqarardilar lekin oradan ko'p o'tmasdan ikkalasi urushdi yana bu o'g'illarni ham to'rt yil urush bo'ldi keyin o'n ikki yil o'rtalarida sulh bilan davom etdilar bundan keyin ajlan yana mustaqilligini e'lon qildi akasi o'lgandan keyin saqibadan keyin keyin u ham vafot etdi undan keyin makkani ashrofligi ahmad ibn ajlon degan kishiga qoldi yetti yil o'tgandan keyin uni bolalari bilan amakisi o'rtasida hasan ibn saqoba amakisini bolalari o'rtasida urush bo'ldi anan mag'omis degan va bu nizo to'rt yil davom etdi keyin ahmad ibn ajlan vafot etdi undan keyin uning o'g'li muhammad yuz kun hukmronlik qildi ular bilan boshqa aka ukalar o'rtasida ixtiloflar bor edi muhammad ibn ahmad ibn ajlon taxtdan chetlatilinganligi uchun uni qarindoshlari tarafdorlari bularga qarshi urush qildi va anon ibn mag'omis ali ibn ajlon sharofa makkani sharafligiga talashishdi ular ham keyin ali ikki yil muddatga mustaqillik e'lon qildi anan ikki yil muddatga mustaqillik e'lon qildi undan keyin ali uch yilga yana mustaqil bo'lib qaytdi undan keyin ibn hasan va baqiyalar qoldi ibn hasan deyapti ibn hasan degani qoldi to toob o'ttiz bir yil yetti yuz to'qson yettinchi yilga qadar ya'ni 791 yildan 829 yuz yigirma yilga qarad o'ttiz yil ibn hasan makkani ashrofligida qoldi undan keyin uning o'g'li barakat keldi 16 yil hukmronlik qildi keyin uni ham inqilob bilan olib tashlanindi uni o'rniga ukasi ali o'tirdi 10 oy yana inqilob bilan olib tashlandi ham undan keyin barokat qaytib keldi 10 oy yana inqilob bilan olib tashlalindi undan keyin uning ikkita ukasi abul qosim u ikkalasini ukasi abul qosim keldi besh yil hukmronlik qildi uni ham olib tashlanindi keyin barokat keldi uchinchi marta sakkiz yil hukmronlik qildi vafot etdi undan keyin uning o'g'li muhammad qoldi qirq to'rt yil mansabida sakkiz yuz ellik to'qqizinchi yildan to'qqiz yuz uchinchi yilga qadar mana qarang qanaqangi darajada ahli baytga haqiqatdan xilofat tatimagan xilofat ham emas oddiy bitta amirlik shuning yani uchun aytdik rasululloh sollallohu alayhi vasallam bekorga ahli baytlarini ogohlantirib ketmaganlar befoyda hokimlik ularga tatimaydi agar harakat qilsa faqat qon to'kiladi bu hasan husayn roziyallohu anhudan boshlandi mayli hasan topshirdilar yaxshi qildilar husayn roziyallohu anhudan boshlandi u kishini zurriyoti haligacha kelyapti mana bag'dodiyni ham ko'rdik buni hattoki xalifalik e'lon qilganda qon to'kilishdan boshqa narsa bo'lmadi to'g'ri ishlari ham bo'ldi to'g'ri lekin asosan oxiri mana qon to'kilish bilan tugadi yaramaydi ahli baytga halifalik illo aytdik huloh aytganlaridek shu qiyomatdan avval chiqadigan mahdiyda bo'ladi xalifalik undan boshqada ahli baytda xalifaligi e yaramaydi hatto hokimlik ham tatimagan demak qarang mana shu bosqichda keyin to'qqiz yuz uchinchi yilga qadar sakkiz yuz ellik to'qqizinchi yildan bor yo'g'i qirq to'rt yil bir barqarorlik bo'ldi ahli bayt hokimligida u ham uh, mustaqil hokimligi emas ularni mamluklarga tobiylik hokimligi undan keyin barokatni o'g'li qoldi to'qqiz yuz uchinchi yildan keyin to'rt yil hukmronlik bo'ldi yana urushlar boshlandi aka ukalar o'rtasida barokat ikkinchi to'qqiz yuz yettinchi yilda olib tashlandi mansabga uning ukasi hizoh degani o'tirdi yoki huza u ham bir yil qoldi yana barakat ikkinchini qaytarib olib kelindi keyin to'qqiz yuz sakkizinchi yildan to'qqiz yuz o'ttiz birinchi yilga qadar barqarorlik bo'ldi yana makkada chunki bu yillarda mana usmoniylar kirib keldi sahnaga va usmoniylar ular ular usmoniylarni yaxshi kutib oldi makkani ashroflari va o'zining o'g'li yuqoridagi ashrof muhammad abu nami ikkinchi degani to'qqiz yuz yigirma uchinchi yilda misrga jo'natdi ashroflar uni usmoniylarga bayat berishlik uchun sulton salimga e bayat berdi shunday qilib ashroflar va makkau madinani kalitlarini sulton salimga e ashroflar topshirdi shundan keyin mana ana shunday qilib bu ixtiloflar tugadi keyin yani, alhamdulillah shundan keyin yani, usmoniylar o'zlari qo'ya boshlagan ashroflarni makka madinaga shu bilan bu janjallar tugadi oxiri mana bu ham usmoniylarni katta xizmatlaridan shuncha yillik nizoni işte. chek qo'yishdi to'ri endi undan keyin ham baribir bo'ladi usmoniylarga qarshi chiqqanlari bo'lgan ularni ular turk biz arabmiz xalifa turk bo'lmasligi kerak arab bo'lishi kerak qurashik bo'lishi kerak biz o'zimiz bo'lishimiz kerak degandek inqiloblar ko'p bo'lgan bo'lganh ho'p mana shundan ko'rib turibmizki ashroflikka talashuv juda qattiq edi sakkizinchi hijriy yildan toki muhammad abu namil avval shu vafot etgandan boshlab to'qqizinchi hijriy yilning yarmiga qadar bir yarim asr taxt talashilindi makkani ashrofligiga bu boshqa kunlar ham nizodan xoli emas to'g'ri lekin ashaddiy nizo ana shu bir yarim asrda bo'ldi sakkiz yuzinchi yillardan to'qqiz yuz o'ttizinchi yillarga ya'ni usmoniylar kirib kelganga qadar makkada talashuvlar ana shu eng qattiq talashuvlar bu hijoz yerlaridagi voqealar mana hozir shularni jadvalini beribdi abu aziz qotada ibn idris ibn matoin ibn abdul karim ibn isa uyog'i keyin hasan ibn aliga borib taqaladi nasabi shu shulardan boshlandi asosan ashroflarni sulolasi besh yuzi to'qson sakkizinchi hijriy yildan toki to'qqiz yuzi o'ttiz birinchi hijriy yilga qadar davom etdi ular shu orada mana yigirmadan ziyod bularni sulolasi kelib ketdi ashroflarni ya'ni bundan keyin endi mana yamandagi o'sha banu rasul davlatlari va banu tohir davlatlari haqida mavzuga kirishilinadi va buni inshaalloh keyingi yani darsga qoldiramiz mana shu yaman voqealaridan keyingi darsda davom etamiz inshaalloh allohu alam